Do'stlar, hammaga xayrli kun. Bugun Farg'onaga poyga qilyapmiz 10 tumanli bo'da. Bundan keyin yozuvlari bo'lsa ham hamma istoriyalarni sketchat qilib joylashtirishga harakat qilaman. Xo'p, hozir biz birinchilardan bo'lib ketyapmiz. Orqamda Javohir, oldinda mana Jahongir, hozir men oldinda edim. Mayli dedim, ozgina men ham bir 100 metrga qatib oldinda bo'lay, shuni chustut qilay, oldinda bo'lish hissiyot qanaqa bo'ladi degan narsa iltimos qiladi Jahongir, o'tkazib yubordim. Mayli, ana ketyapti. Lekin finishda unaqa ko'ngil bo'shlik qilmayman, bilasizlar. Finishda birinchi xudo xolasa naqa bayroq turib o'tadi, ya'ni lenta shunaqa bo'ladi xudo xolasa. Qolganlar adashib yuribdi. Diyor Amirsoyga ketib qopti. Amirsoy tog'ida chiqib, mana men birinchidan men bir o'zim zeriktim deb video qo'yibdi. Men aytaman, jinni Amirsoy tog'a biz Farg'onaga ketyapmiz. Fermal bilmaydi buncha. Endi hali gazni bosolmay, tormoz bosayotgan ekan, gaz berayapman deb. Menga tushuntirdim, hammasiga bitta-bitta tushuntirayapman. Mana xudo xolasa yana davom ettiramiz. Dalish nima bo'ladi? Sizlar YouTube kanaliga obuna bo'linglar. Albatta podpisasi bosinglar va komment yozib, videoga like bosib qo'ysanglar, menda yana ham motivatsiya paydo. O'zi bir sim bermaydi menga to'g'risi YouTube'da. To'g'risi shu kungacha bir sim olganimni bilmayman men. Biroz chistiy mana shu yurtdoshlarimiz uchun, podpischilar uchun shu Instagramdagi videolarimni va hayotimdagi videolar joylashtirishga harakat qilaman. Sizlar qanchalik podpiska bosib, like bosib, aktiv bosib, davay komment yozib tursanglar, menda yana motivatsiya bo'ladi. Davay YouTube'dagi obunachilarim uchun ham narsalar qiladigan fikr paydo bo'ladi. O'sha uchun sizlar meni motivatsiyaga motivatsiya beringlar, xullas. Motivatsiya uyg'onishiga yordam beringlar YouTube nisbatan. Nima deymiz, Jahongirga bo'ldi berilgan 5 sekund, 5 minut vaqt ketdi. Endi oldinga chiqib olaylik, gaplashamiz do'stlar. Davomini ko'ringlar. Do'stlar, YouTube'da bilasizlar, muzika uradi. Endi hozir men bu yoqqa o'zim muzika qo'yaman. Joy, ketib oling. Taunting lightly, hide is gone. I could run alone, and I don't know. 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 I manzaralarda qo'yiladigan muzika bu. Yaqinda aranjirovka qildim. I went train snowboard snake it out snake it out. It's funky hello everybody good morning. Do'stlar, mashe bombaga obg'on mana ko'ryapsizlar qor. Avvaliga orqada kelyapman. Jahongirga bo'ldi aytdi. 5 minut dedim. Ko'paymaydi dedim. Orqada kelyapman. Biz endi Samarqand bolalari bilasizlar. Birinchi o'rgangan. Qandaydir menda hammada har xil narsa allergiya bor. Ko'p masalan, qaysidir ovqatga, qaysidir rangga allergiya bor. Men mana ikkinchi o'ringa allergiyam bor. Ikkinchi o'rin allergiya bo'laman qanday? Toshma toshadi yuzlarimda. Birinchi o'rin bo'lsa, takroriy. Gullar eshitmayman. Endi men reklamasiga pullar qo'yamiz, pullarni beraman. Lekin mana qilganimizga. Endi men tangilar mayli, bitta ko'rsataman, pulini tashib yuboringlar kartani. Do'stlar, hamma joy voy. Lekin qorga dumalagim keldi, hoz bor dumalayman. Oyoqlar ham ketdi mana. Voy, toshlar tushyapti, aka lekin tepana. Tupur-tupur qilyapti. O'tib ketdi kimdir. Ketdi. Do'stlar, mana qorga chiqdik. Endi qorga mana tekka yotib beraman. Ketdimi? Ketdi. Mana. Davay. Maza! Endi qochsa bo'ldi. Bu yoqdan toshlar tushyapti lekin tupur-tupur qilib. Qochdik.
da bir gün demin olmayan videonun ilacı var, çıkın sıra kılış hareket kılıyıp ben. Tamam. Go! Dostlar, poyga o'z nihoyasi yetdi. Farg'onada Mahzadam restorandamiz. Uni oldingi o'sha natijani sizlarga bo'lish olmadim. O'zi aslida birinchi bo'lib keldim. Bu yerda ozgina tanish bilish bo'ldi. Tak. Bilasizlar yo'q ana. Yoshlar bor oramizda, shuni sal xafa bo'lmas. Sarvar bilan Jo'xirga berdim birinchi o'rinda. Atak men birinchi bo'lib keldim. Ancha kutdim ham ularni. No, biz hozir Farg'onada mana Mahzadam Farg'onada eng yaxshi restorandamiz. Bu xolis ovqatlanib endi tashi toshiga qarab aytamiz. Sababi xotin bir kunga ruxsat bergan. Do'stlar, video sizlarga yoqqan bo'lsa like bosinglar, comment bosinglar, albatta kanalga obuna bo'linglar. Balki erinmasa undan keyin yana videolar, mana shu videoni yana ham kattaroq qilib, balki syomka qilaman. Bo'lmasa mana shu holatda tugaydi. Sizlarga yaxshi ko'raman. Keling, kim oladi? Anne gördünüz mü? Özme birinci geldi. Buna köyünü soğumaz mı? Azdı. Rahat. Ya azdı, rahatsız yapacağım. Ne yapacağım? Tamam. Azdı. O tuvaletinde. Akya, çarçamayın. Rahmat, rahmat. Abi o diyor. Rahmat. Zaryadı ba mı? Kimi var, var. Zor mu? Bomba, bomba. Bir oğlum. Kales, gelin. Çarçın. Yani oynayalım mısın? Bakalım. Malum da katlaşıyorlar. Bakalım, bomba. Gel yapalım. Kales, gelin. Mana mana baqa kim mana Dan tuvaletli Toshkentdan keldinglar. Biz Surxondaryodan kelganmiz aka. Yo'q.
Farg'ona assalomu alaykum. Va xormayla chaqchimaysa. Birinchi kim keldi? Az oti böle Tırtta mı? Dostlar bana, Mahiz Adam restoranında. Yani devam ettim ben. Canından. Bana dostlar, Farg'ona Mahiz Adam restoranı. Aslında bomba. Yapıyorsun.